Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi yangi videorolikim do'stlar, Kremldagi fantalar haqida. Hozir men sizlarga Kremldagi fantalar ko'rsataman. Do'stlar, mana qarshimizda eng dahshatli zo'ri mana shu. Yonida otlar haykali bor. А вон здесь еще там будет так будет. Все, пойдем, а там так. Слушай, на голове. Прикольно? Я сейчас туда. Я не ныряю только туда. Спокойно. Я не знаю. Thank you.
savonmiz degan ekan. Do'stlar, shuning bilan videoning tamom bo'ldi. Agar video yoqsa like bosing, kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan Jahongir Jamoliddinov bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' va omon bo'ling.